Pythonda bir ajoyib narsa bor ekan, bu LMPROOF, ya'ni language model proofreader, ya'ni siz bergan so'zlarni to'g'rilab berar ekan. Masalan, shunaqa library bu kutubxona ekan. Gramatik xatolar va o'sha tilga, tanlagan tilingizga bog'liq holda gramatik xatolar, yozuvidagi tushib qolgan so'zlar, harflar yoki umuman so'zlardagi xatolar va hokazolarni to'g'rilab berar ekan. Bu albatta model hisoblanadi. Bu modelni masalan uni o'rnatib olasiz, LMPROOF orqali import qilib olasiz. Men buni oddiy quyidagicha def qilib oldim, ya'ni uni import qildim va quyidagicha so'z yozdim. Misol uchun bu yerga word deylik, to'g'riroq ko'rinishi uchun word dedik. Masalan, bu to'g'ri, lekin grammatik jihatdan xato, to'g'rimi? Ya'ni these words bo'lishi kerak, ko'plik ma'nosi bo'lgani uchun. Masalan, proofread degan funksiya qilib oldim. Uni parametri text degan parametr bor va uni qaysi til bilan tekshirsin? Ingliz tili bilan tekshirish qulayroq deb o'yladim. Albatta, ingliz tili bor ekan va correction, uni to'g'irlash uchun o'sha aynan mana shu o'zgaruvchiga bog'lash kerak proofreadni. Ya'ni LMPROOFni ichida proofread metodi bor. O'sha metoddan foydalanish kerak va o'sha text, qaysi text bo'lsa o'shani to'g'rilash kerak. Keyin print qiladi. Bu format, ya'ni so'zlarni to'g'ri holatda, ya'ni so'zlarni emas, formatga keltiradi. Buni bilasiz, oson juda ham. Va correction ham format qilib, ya'ni original tekstni birinchi chiqaradi va to'g'rilanganini chiqaradi. Keyin proofreadni chaqirib oldim bu yerda, funksiyani ichiga t ni qo'ydim. Bu t bizda text va bu text mana bu parametr textga teng bo'lyapti avtomatik ravishda. Va avval ishlatganlarim mana, keling bitta clear qilib qo'yaylik va ishlatamiz. Bu biroz sekinroq ishlaydi. Sababi qarang, ichida ko'p narsa bor. Birozdan keyin ko'rsataman. Ichida faqat LMPROOFni o'zi emas, mana these words deb chiqadi. Bu so'zlar dedi, ya'ni avtomatik ravishda to'g'riladi. Buni ichida mana bitta LMPROOFni o'rnatganimdan so'ng, misol uchun qayerda? Mana py-mpip install LMPROOF deganimdan so'ng LMPROOFdan tashqari transformers, spacy, torch, ya'ni PyTorch, bu machine learning modeli, bilasiz. Shuni o'rnatdi va hokazo bularni to'g'risi ba'zilarini bilmayman, ko'pini bilmayman deylik, to'g'riroq qilib aytadigan bo'lsak. Va NumPy ham o'rnatildi. NumPy ham bu machine learningning eng kerakli package-lardan biri. Xullas, shular o'rnatilgandan so'ng spacyning English paketini ham, package-ini ham yuklab olish kerak. Yuklandi va o'rnatildi. O'rnatilgandan so'ng bular ishladi. Agar mana shu o'rnatmagandim birinchi holatda, mana buni English modelini, paketini o'rnatmaganimda ham ishlamagan edi. O'rnatib bo'lib, keyin mana bemalol ishlayapti. Hozircha shu, keyingi darslarda ko'rishguncha faol bo'ling. Faollik kamayapti sizdan. Like, hammasi, dislike xohlasangiz hammasidan yozishingiz mumkin. Kommentlarga qanaqa videolar chiqishini yozing. Yana bir bor takrorlayman. Qanaqa videolar chiqsin kommentlarda yozib qoldiring. Hozircha xayr.